hatto siz boshchilik qilgan oxirgi yillar terma jamoalar markazi o'sha armonni qaysidir ma'noda mas'uliyatini o'z zimmasiga oladimi? Qandaydir masalan? Albatta, albatta. Hozir man 7 yil terma jamoa markaziga rahbarlik qilgan paytimda bir nechta musobaqalarimiz, xususiy musobaqalarda ishtirok etishlar bir qatorda ma'lum bir natijani ham qo'lga kiritdik. Uni ochiq gapirish mumkin. Mana yoshlarimiz Osiyo chempionatida ishtirok etishdi, Osiyo chempioni bo'lishdi. Yoshlarimiz, o'smirlarimiz jahon chempionatida ishtirok etishdi. Bu katta yutuq deb o'ylayman. Shu bilan bir qatorda ayollar terma jamoasi, futzal terma jamoasi ham ma'lum bir xususiy musobaqada ma'lum bir yaxshi ijobiy natijani qo'lga kiritdi. Albatta, men rahbarlik qilgan markazda asosiy vazifamiz shu milliy terma jamoani jahon chempionatida ko'rish edi. Lekin bu narsa nasib qilmadi. Albatta, bu narsani tahlil qilish kerak. Kamchiliklar faqatgina o'yinchilar tarafida yoki targ'ibchilar emas, balki bu tarafda murabbiylarda ham bu futbolga bo'lgan dunyoqarashi, futbolga bo'lgan o'zini nima deydi, malakasi ham katta rol o'ynasa kerak deb o'ylayman. Lekin keyingi ishlarimizda o'sha natijalarimiz ijobiy hal bo'lishiga hozirgi paytda yetarlicha poydevor qurilgan. Hali sanab o'tilgandek, bundan bir 10 yil oldin faqat 1-2 ta terma jamoa agar nufuzli musobaqalarda faoliyat yuritayotgan bo'lsa, hozirgi paytda kelib bu terma jamoalar 12-14 ga yetdi. Ya'ni o'smirlar, yoshlar terma jamoalari bo'yicha ma'lum poydevor yaratilgan. Bu narsa yuqori o'z natijasi bersa kerak. Rahmat.